Так, haydab o'tma dedi, sudrab o'tish kerak. Yo'l harakati qoidalari bo'yicha haydab o'tish mumkin emas zebradan. Va A полоса da harakatlanayotgan haydovchilarni xodimi to'xtatib, tushuntirish beryapti. Katta jarima ham ko'rsatdi. A полоса dan yurmanglar, janoblar. A полоса dan faqatgina kechki 23:00 dan ertalabki 6:00 gacha yurishga ruxsat berilgan. Boshqa holatlarda yurish taqiqlanadi. Ogohlantirish berib qo'yyapti. Респект xodimga. Xo'p, bu брат ga endi A полоса da yurgani uchun jarima yozyapti. Patrul avtomobilining o'zi. Va bu yerda ham, мост tagida ham bitta xodim turibdi. A полоса da yurganlarni hozir to'xtatadi. Mana A полоса da kelyapti mana bu furgon, kichkina furgon, hozir shuni to'xtatsa kerak orqasidan. Ya, mana to'xtatib, ko'rdinglarmi? Hozir YP xodimi keladi endi. Shuning uchun A полоса da harakatlanmanglar. Hozir 1 236 000 jarima yozadi.